بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام وزادك إرگشكن İman yolu da, İslam xizməti də, canı yum malını fida qılgan sahabələrdən Allah subhanahu wa ta'ala öz razı bulgan bulsun. Ta qiyamətke qədər sahabələrinin qaldırgan miraslarını təşib, sizi bizlərgə İslam təlimatlarını örgətib gelgan İslam ulamalarından Allah subhanahu wa ta'ala öz razı bulsun. Bugün barçalarımız üçün qədərli e'tiborli bo'lgan birodarimiz bir xonadonning ihson marosimida o'tiribmiz. Alloh subhanahu va taolo bu ihsonning sababchisi bo'lgan marhum otamizni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Farzandlarini otalari ortidan qiladigan yaxshiliklarini bardavom bo'lishini nasib qilsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyatda quyidagi hadis keladi. Nabi alayhi salatu vesselam aytadilarki: "İza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Agar odam borasi vafot topadigan bo'lsa, uning hamma amallari kesiladi. Illa 3 ta amali uning ortidan ergashadi. Insonning dunyodagi muvaqqat bo'lgan, bir oz muddat bo'lgan hayoti 3 ta amal bilan davomiy bo'lar ekan. Ya'ni u o'lsa-da, lekin uning amallari har doim bar hayot bo'lib turar ekan. Ulardan birinchisi Nabiy alayhi salatu vasallam aytdilarki, sadaqatin joriya dedilar. Ya'ni inson o'zi vafot etgandan keyin davom etib turadigan sadaqat. Yaxshilik. Ko'prik qurgan, uy qurgan yoki bir yetimlar uchun alohida joylarni qilgan, ya'ni qilgan ishi o'zidan keyin davom etib turadi. Masjid qurgan, masjidga bir ehson qilgan, masjidni qurilishiga, madrasa qilgan, maktab, bog'cha, nima yaxshilik bo'lsa, bu odamning orqasidan vafot etgandan keyin ham ergashadi. Undan keyingisi au ilmin yuntafa'u bihi yoki bir ilm qoldirgan, uning ilmidan manfaat olinadi. Birodarlar, ilm har doim ham insonga foyda keltirmasa, u ilm maqtalgan ilm bo'lmaydi. Ilm insoniyatga foyda keltirish kerak. Ilm insonlarning birdamligi uchun xizmat qilish kerak. Ilm insonlarning taraqqiyoti uchun manfaat keltirish kerak. Ana o'sha ilm uning hosil qilib ketgan olimiga vafot etgandan keyin ham manfaat beradi. Undan keyin avvaladin solihin yad'u lahu dedilar. Solih farzand qoldirgan u otasining yoki onasining ortidan duo qilib qoladi. Farzandning sifati biroz ko'proq kelgan. Har qanday farzand manfaatli farzand bo'lmaydi. Har qanday farzand ota yoki ona uchun dunyo oxiratda yaxshilik keltiradigan farzand bo'lavermaydi. Inson farzand ko'rishlikka juda ishtiyoqmand, orzu qiladi, lekin farzand solih bo'lmasa, solih bo'lish bilan birga ota-onasining haqqiga duo qiladigan ibodatda bo'lmasa, ota-ona u farzanddan mas'ul bo'ladi. Qiyomat kunida bunday farzanddan ota-ona qochadi. Dunyoda ham uning zararini ko'radi, oxiratda ham bunday noqobil farzanddan qutulish iloji bo'lmaydi. Hayotimizda juda ko'p uchratamiz. Odamlar farzand talab qiladi-da, tarbiyasiga e'tibor bermaydi-da, keyin u farzanddan qutula olmasdan o'lsam qutularmikanman shu boladan deb yashaydi. Lekin afsuslar bo'lsinki, shunday noqobil farzandlar oqibatida inson o'lsa ham qutulmas ekan. Farzandning noqobil holatlaridan ota qabrda yotgan paytida ham azoblanadi. Lekin farzand solih bo'lsa, ota-onasining haqqiga duo qiladigan bo'lsa, bu farzand vafot etgan ota yoki onaning eng katta baxti. Shuning uchun farzand tarbiyasiga biz juda
ayniqsa bizni o'zbek millatimiz millat o'laroq juda e'tibor qaratadi. Chunki farzand asosiy odamning barhayot turishligiga sabab bo'ladigan narsalardan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam insonlarga o'limning haqiqat ekanligini ko'p eslatdilar. Qur'oni Karim oyati karimalarida ham bir necha bor o'lim haqida oyatlarni zikr qildi. Kullu nafsin za'iqatul maut dedi. Har bir nafas borki jon egasi o'limni totadi. O'lim haqiqat bo'lgandan keyin aqlli inson o'lgandan keyin abadiy hayotiga manfaat keltiradigan ishlarni ahamiyatli deb biladi. O'lgandan keyin ahamiyatli bo'lgan hodisalarni bekor tashlab qo'ymaydi. Inson zotining dunyoda eng ahamiyatli deb qaratgan narsasi o'lgandan keyin abadiy hayotiga yarashligi kerak. O'shalarning ichida sadaqa-i joriya, foydali, manfaatli ilm va farzand tarbiyasi ekanligini Nabiy alayhi salatu vasallam hadis sharifda aytibdilar. Insonlarning juda ko'p fursatda yo'qotgan narsalari maqsadsiz hayot uchun yashashlarida ro'baroga chiqadi. Yuzaga keladi. Inson maqsadsiz yashashligi eng katta xatarli ishlardan. Musulmonning islomini eng go'zal tarafi o'zi uchun maqsadsiz bo'lgan narsalarni tark qilishi deganlar. Bugun hayotingizda bir insonni maqsadsiz hayot bilan yashayotganini ko'rsangiz, unga kattalar nasihat qilishi, ahli ilmlar yo'l ko'rsatishi kerak. Chunki har bitta fitna maqsadsiz hayot oqibatida kelib chiqadi. Ya'ni buni soddaroq qilib aytganda, o'ziga yuklatilmagan ishni odamlar oldiga chiqib olib sayrashlik yoki gapirishlikdan bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida Imom Buxoriyda bir rivoyat bor. 80 ga kirgan bir onaxon kampir musulmonlar uchun qanday xizmat qilsam ekan deb o'zi yoshi keksayib qolgan, ot minolmaydi, qilich chopolmaydi, bir hech imkoniyati yo'q, lekin o'zini imkoniyatini o'rganib Masjid Nabaviydagi to'kilgan barglarni tozalab yurishlik xizmatini zimmasiga oldi. Har doim masjidga chiqardi, barglarni tozalardi, supursidirini qilib yurardi. Bir kun Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan qabristondan o'tib ketib tursalar, yangi qabrni ko'rib qoldilar. Aytdilarki, bu qabr kimni qabri? Falonchi kampir bor edi-yu, masjidni supurib yuradigan. Ha, shuni qabri bu. Iye, bu vafot topganiga meni aytmadinglarmi? Shomdan keyin vafot topdi, sizni bezovta qilmadik, o'zimiz ko'mib keldik. Deganda payg'ambar alayhi salom sahobalarga qabrni ustida saf turishlikka buyurdilar va o'zlari janoza o'qidilar. Ba'zi sahobalar aytadiki, o'sha kampirni havas qildim, qabrda yotgan men bo'lsam deb orzu qildim. Payg'ambarning muhabbati e'tiborini tortgan bu kampirga havas qildim dedi. U kampirda nima fazilati bor edi? Nima ish qilgan edi u kampir? Kampir o'ziga munosib bo'lgan ish bilan shug'ullangan edi. Yotib olib, loqayt bo'lib menga nima demagan edi? O'zi qila olmaydigan ishni da'vo qilib maydonga chiqmagan edi. U o'zi o'sha masjidga yaraydigan ishini qilgan edi. Bu ibrat, bu hadisdan keladigan oladigan, ya'ni manfaat barchamiz o'zimiz bilgan ishimizni qilishimiz kerak. O'sha kampirning fikrida, tushunchasida harakat qilishimiz kerak. Oramizda qancha qobiliyatli insonlar bor, qancha bu millat uchun, jamiyat uchun manfaatli insonlar bor. Bularning yo'llariga to'sqinlik qilmasligimiz kerak. Ularni qiladigan ishlariga yordam berishimiz kerak, oldilarini to'smasligimiz kerak. Bugun eng katta xatarli narsalardan biri juda ko'p ijtimoiy tarmoqlarda, boshqa joylarda yoshlar ulamolarning vazifalarini bo'ynilariga olyaptilar. Ahli ilmlar aytishi kerak bo'lgan shar'iy nuqtai nazardagi nozik masalalarni chiqib olib turib, alifning kaltak demaydigan bolalar sayrayaptilar. Eng katta xatar mana bunga o'xshagan narsalarning orqasidan keladi. Shuni biz to'g'ri tushunib, bu masalada o'zaro hamkor bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu xonadonning
yo'qotgan ya'ni musibatlarini o'rnini yaxshi xayr xalaf bilan to'ldirsin. Birodarimiz bu Zafarjon bir necha muddat imtihonlardan keyin mana yurtimizga qaytib oqlanib, alhamdulillah robbil alamin, O'zbekistondagi bo'layotgan islohotlarning mevasi o'laroq qarshimizda turibdilar. Bu juda katta bizga umid bag'ishlaydigan, kelajakka bo'ladigan yaxshi ishlarimizga eng katta o'rnaklardan hisoblanadi. Va bu kishining solih farzand ekanliklariga mahalla ko'y, yor, do'st, yaqin do'st birodarlari guvohlik beradi. Alhamdulillah robbil alamin, mana shunaqangi yaxshi farzandlar qoldirgan ota-onalarning haqqida bugungi ihson Alloh subhanahu va taolo nazdida qabul bo'lsin. Barchalarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zining rozi bo'ladigan yo'llariga muvaffaq qilsin. Qiladigan amallarimizni Alloh subhanahu va taolo qabul qilsin. Hozir endi yana bir Alloh subhanahu va taoloning Qur'on oyatlaridan tilovat eshitamiz va ortidan umumiy duoga qo'l ochamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا حجة يا رب العالمين مهربان پروردگارımız اقلنگن تلاوت قرآن دعالarımızdan bu ihsondan hosil bo'lgan ajr savob va samaratni hammalarimizdan savob umidlar deyotgan marhum marhumalarimiz duoga qo'l ochib turibmiz. O'tmishda o'tgan aziz avlod ajdodlarimiz, xiyr shahroba ota bobolarimiz, xossatan o'tgan marhum va Abdurahmon otamizni, o'tgan barcha azizlarimizni Parvardigor hammalarini rahmatingga olgin. Ularning yotgan joylarini jannatni bog'lardan qilgin. Qabrlarini Qur'on nurlari, iymon nurlari bilan munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. Ularning orqalaridan bizlarni yo'qlab, eslab qilayotgan duolarimizni Parvardigor o'zing ijobat qilgin. Bu ihsonlarni qabul qilgin. Ihsonga xizmat qilgan aka-ukalarimiz, duoga qo'l ochib turgan hammamizni yaxshi niyatlarimizga erishtirgin. Bosib kelgan qadamlarimizga ajra azim hasanotlar yozgin. Elimizga, yurtimizga, vatanimizga tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalik, xonadonlarimizga nuru fayz, rahmat, barakotlarini Parvardigor nasib aylagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. انت شتروح